Президент ijod va ixtisoslashtirilgan maktablarni rivojlantirish agentligi tasarrufidagi Mirzo Ulug'bek nomidagi ixtisoslashtirilgan davlat umumta'lim maktab-internati yurtimizdagi nufuzli ta'lim muassasalaridan biri hisoblanadi. Astronomiya, fizika, matematika va informatika fanlariga ixtisoslashtirilgan maktab-internat binosi Toshkent shahrining eng yuqori nuqtalaridan birida barpo etilgan bo'lib, dengiz sathidan 480 metr balandlikda joylashgan. Bu esa osmon jismlarini va ularning harakatini kuzatishda qulayliklar yaratadi. Mahoratli pedagoglar jamoasi faoliyat yuritayotgan ushbu ta'lim muassasasida bugungi kunda 164 nafar iqtidorli o'quvchi tahsil olmoqda. E'tiborli jihat shundaki, o'tgan 2020 yilda joriy etilgan karantin cheklovlariga qaramay, maktab jamoasi yilni muvaffaqiyatlar va ulkan yutuqlar bilan yakunladi. 57 nafar o'quvchimiz xalqaro fan olimpiadalarda onlayn tizimida qatnashib, faxrli 1-chi, 2-chi, 3-chi o'rinni egallashdi. Bu albatta bizning maktabimiz uchun katta sharaf. Kuni kecha mana ijod ixtisoslashgan prezident maktablarini rivojlantirish agentligi, O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi huzuridagi agentlik bor. Respublikada 16 ta shunaqa maktab bor. Shu 16 ta maktab o'rtasida barcha fanlardan olimpiada o'tkazishdi. Bu olimpiada onlayn tizim asosida bo'lib o'tdi. Mana bu olimpiada yo'nalishida ham faxrli o'rin egallagan o'quvchilarimiz bor. Koronavirus pandemiya davrida ham o'qishini o'qib, ham xalqaro onlayn olimpiadalarda qatnashib, faxrli o'rin olgan barcha o'quvchilarimiz va qolaversa shu o'quvchilarni shu olimpiadaga tayyorlagan o'qituvchi o'quvchilarimizni bizga esdalik sovg'alari bilan tabriklab mukofotladik. Maktab-internatda sifatli ta'lim berishigagina emas, balki o'quvchilarni har tomonlama mukammal tarbiya olishlariga ham katta e'tibor qaratilgan. Xususan yaqinda o'ziga xos saylov jarayoni bo'lib o'tdi. Unda o'quvchilar tomonidan maktab prezidenti va 5 ta yo'nalish bo'yicha vazirlar saylandi. Saylov jarayonlari o'quvchilarimizga o'zini boshqarish, rahbarlikni o'rgatadi, boshqaruvchilikni o'rgatadi, tashkilotchilikni o'rgatadi va mustaqillikni o'rgatadi. Ular o'zini tashkilotchilikda sinab ko'radilar, boshqaruvchilikda sinab ko'radilar. Ulardagi liderlik sifatlari, nutqiy sifatlari juda ham ko'p ijobiy sifatlarga yordam beradi. Biz aynan shuning uchun ham ushbu saylov tizimini joriy qildik va o'quvchilarimizga katta ishonch bildirdik va o'quvchilarimiz ham bundan juda ham mamnun bo'lib, o'zlarini bor imkoniyatlarini ishga solib, ushbu sifatlarini oshirishda harakat qilmoqdalar. Darvoqa, saylov bir tomondan o'quvchilarning ijtimoiy faolligini oshirsa, ikkinchi tomondan mas'uliyat, burch, vatanparvarlik tuyg'ularini tarbiyalaydi. Yangi saylangan prezident ishonch uchun do'stlariga minnatdorlik bildirib, o'ziga xos qasamyod qabul qildi. O'zbekistonimizning nurli istiqboli uchun tinimsiz izlanishga, ona vatanimga sodiq farzand bo'lishga qasamyod qilaman. Mirzo Ulug'bek nomidagi ixtisoslashtirilgan davlat umumta'lim maktab-internatiga iqtidorli o'quvchilar 7-chi sinfdan imtihon asosida qabul qilinadi. Yil yakunlari Sarhisob va e'tirof mavzusidagi anjumanda innovatsion rivojlanish vazirligi tomonidan o'tkazilgan tanlov g'oliblari ham taqdirlandi. O'quvchilarni kompyuter savodxonligini oshirish, ularda internetdan foydalanishni o'rgatish, o'z dasturlarini yaratishga qaratilgan yo'nalish bo'yicha vazirlik tanlov e'lon qildi. Tanlovimiz bolalar o'rtasida videolar va inshoolar tanlovi deb ataldi. Biz tanlovni hukumat portalida, Gov.uz'da e'lon qildik. Shu bilan birga innovatsion rivojlanish vazirligining Mininnovation.uz saytida va ko'plab qator ijtimoiy tarmoqlarda e'lon qilib, shartlarni berganimizdan keyin ham o'zbek tilida, ham rus tilida inshoolar hamda videolar kelib tushdi va bugungi kunda ularni yakunlariga ko'ra g'oliblarni taqdirladik. G'oliblarimiz Innovatsion rivojlanish vazirligi huzuridagi Yoshlar akademiyasining ana shu yosh innovator g'oyalar platformasining a'zosi bo'ldi. Bular endi doimiy ravishda shu respublikaning eng yaxshi innovator yoshlari bilan doimiy muloqotda bo'lib, shu platforma atrofida jipslashgan holda faoliyatini olib borish imkoniyatiga ega bo'ldi. Shu bilan birgalikda biz bugun g'oliblarimizga Junior Code degan maxsus dasturdan bepul foydalanish bo'yicha sertifikatlarni ham topshirdik va bular mana shu o'quv kurslarida o'qigan holatda o'z bilimlarini oshirish imkoniyatiga ega bo'ladilar.
Zamonaviy ta'lim muassasasiga sayohat tanlov g'oliblari bo'lgan bolajonlarda o'zgacha taassurot uyg'otib, yangi umidlar sari chorlashi muqarrar. Innovatsiya inshoo tanlovida qatnashib, faxrli birinchi o'rinni qo'lga kiritdim. Inshoimda dronlar haqida yozganman. Men katta bo'lsam, albatta O'zbekiston Respublikasi bayrog'ini osmonlarga ko'tarib, o'z loyihalarimni butun dunyolarga tanitmoqchiman. Maktab internat hayoti yangiliklarga boy. 2020 yilda maktab rahbari tomonidan Star loyihasining joriy etilishi ana shunday yangiliklardan biri. Unga ko'ra, internatda tahsil olayotgan o'quvchi a'lo baholari va namunali xulqi evaziga ma'lum miqdorda star, ya'ni yulduzga ega bo'ladi. Bu yerda iqtidorli bolalarning bo'sh vaqtidan unumli foydalanish maqsadida tashkil etilgan to'garaklar ham o'ziga xos ko'rinishga ega. Xususan, aqlni charxlovchi tojmot to'garagi o'yin muallifi tomonidan olib boriladi. Bu tojmot o'yini 2012 yil O'zbekistonda ixtiro qilingan, O'zbek milliy tojmot federatsiyasiga asos solingan. Doska ko'rinishi toj shaklida, kataklar 89 ta rom shaklida joylashgan va bir qator qora, bir qator oq joylashgan. Shaxmatdagi bunda doska ko'rinishi, kataklar, yurish yo'nalishi, figuralar hech narsa takrorlanmaydi. Yangicha yo'nalishdagi haqiqiy matematik o'yin tojmot. Bunda 0 dan 9 gacha bo'lgan Rim va Arab raqamlaridan tashkil topgan. Mana oddiy 6, 4, 3, 5, 0, X noma'lumlik belgisi. Bu tojmot shu matematikani qaysidir bosqichlariga, qaysidir masalalar, misollar yetishlariga yordam beradi. Shamolni tutib bo'lmaydi deydi dono xalqimiz. 2020 yilni muvaffaqiyatli yakunlagan maktab internat jamoasiga 2021 yilda ham yuksak parvozlar tilab qolamiz. Umid qilamizki, bu yerda tahsil olayotgan o'quvchilar mamlakatimizning taraqqiyotiga munosib hissa qo'shadi.